Nima bu? Nima qilyapsan? Qaynota to'ydan oldin o'zi ishlab chiqarayotgan ekan mana bunaqa narsalarni. O'shanga yaxshi ko'rinmoqchimi yo qizi yaxshi ko'rib qoldimi? O'zi ko'rganmisan qaynotangni? Yo'q, qaynotamni ko'rmaganman. Yo'q. Lekin bitib ketgan millioner deb eshitdim. Lekin eng qizig'ichi, o'g'li yo'q. To'ydan keyin adajon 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 qilib hamma yiqqan terganlarini o'zimniki qilib olsam, marra maniki. Yomonsan. Uzr, mana bo'ldi. Ha? Bu Bars kotellarimiz. Judayam tejamkor. 200 kvadratdan 1000 kvadratgacha isitib beradi. Ko'mirni kukunida, xokasida ham ishlayveradi. Agar bir marta to'ldirib qo'ysangiz, 5 kungacha isitib beraveradi. Bo'ldi, bo'ldi, boboy, ko'p gapirmasdan tez ish qiling. Bir narsa so'ramoqchi edim. Yana nima? Ishchilarimizga iloji bo'lsa bitta tushlik qilib bersangiz. Boboy, restoran ko'ryapsizmi? Tez-tez ishingizni qiling-da, yo'qolib qoling. Tushundingizmi? Yo tushunmadingizmi? Yo'qolib qoling. Maylida. Tekin tomoqlar. Hozir bir minut. Ha, kompotku. Allo, Hojonim, adam siz bilan ko'rishmoqchilar. 3 Bo'ldi. soatdan keyin restoranda ko'rishamiz. Bo'ldi. Unaqa uchrashuvlarni qoldirmaymiz. Tamom, 3 soatdan keyin ko'rishamiz. Xo'p, kutaman. Nima gap? O'rtoq, qaynota uchrashuvga chaqiribdi. To'ydan oldin men bilan gaplashib olmoqchi ekan. Bahonada tanishib olamiz. Yo'q, e? Adajon, adajon mehribon qilsam. Oh, eriydi-yu. Adajon shu yerdami? Ha, shu yerdalar, yuring. Adajon, Abdulla akam keldilar. Assalomu alaykum, adajon. Shu sovchi qo'ygan yigitni bir sinab ko'rsam. Bilmadim, negadir ko'nglim g'ash. Mayli, adajon, siz nima desangiz shu. Lekin yaxshi yigit. Buni vaqt ko'rsatadi, qizim. Ha? Qotib qolding. Assalomu alaykum. Hamma ko'rgan narsang ham haqiqat bo'lib chiqavermaydi. Birovni mehnatini qadrlamagan meni qizimni ham qadriga yetmaydi. Senga beradigan qizim yo'q. Uyingdagi kotel mendan senga sovg'a. Faqat bir gap. Ehtiyot bo'l. Juda ham qattiq qizdiradi. Ketingni kuydirib olma. O'zing aytmoqchi. Endi yo'qolib qolchi. Omon bo'l. Qani qizim, kel. Yo'qoling. O'zingni er bilsang, o'zgani sher bil.